Assalomu alaykum hammaga. Mana noyabr oyi yetib kelgani bilan bizlarni ko'chat sezon fasli boshlandi. 100% ishonchli bog' qilaman degan bog'bonlarga bizlar o'zimiz yetishtirgan Samarqand shahar mevali ko'chatlarni tavsiya qilamiz. Bizlarda bor nok, shaftoli, gelos, olma, behi, ko'k sulton, zoldori, eron nok va yana boshqalar. Olmaning 7 xil sortli olmamiz bor. Pink Lady, Rosy Glow, Jeremy, Crimson, Golden, Boyka, bahorgi olma, gal olma bor. Va yana 4 xil shaftoli ko'chatlarimiz ham bor. Mana. Va yana 4 xil gelos navimiz bor, o'zini o'zi changlaydigan. Obshi bizlarda 28 xil turdagi mevali ko'chatlar bor. Zakaz berish uchun telefon nomer 91 554 04 16. Assalomu alaykum hammaga. Mana noyabr oyi yetib kelgani bilan bizlarni ko'chat sezon fasli boshlandi. 100% ishonchli bog' qilaman degan bog'bonlarga bizlar o'zimiz yetishtirgan Samarqand shahar mevali ko'chatlarni tavsiya qilamiz. Bizlarda bor nok, shaftoli, gelos, olma, behi, ko'k sulton, zoldori, eron nok va yana boshqalar. Olmaning 7 xil sortli olmamiz bor. Pink Lady, Rosy Glow, Jeremy, Crimson, Golden, Boyka, bahorgi olma, gal olma bor. Va yana 4 xil shaftoli ko'chatlarimiz ham bor. Mana. Va yana 4 xil gelos navimiz bor, o'zini o'zi changlaydigan. Obshi bizlarda 28 xil turdagi